lekin atmosferaga boshqacha alohida besh. Xullas biz hozir Bo'stonliqda Qaramanas degan joydamiz. Mana shu uyimiz sotilyapti. 8 sotka ekan o'chi. Dokumentlarda suv, gaz, svetlarda hech qanaqa muammo yo'q. Bu yoq kiraverish. Bu yoqda boqsanglar bo'ladi. Men sizga hozir og'ilxonani ko'rsataman. Bu yoqda o'zligi og'ilxona qilib qo'yishgan ekan. Qo'y, echki, mol, sigir hammasini bemalol qilsanglar bo'ladi. Hozir esa nariga tarafga boramiz. Yanimizda o'ng tarafida ham tapchan qilib qo'yishgan ekan. Bu yoqda birinchi xonamiz oshxona. Oshxona ichida bu yoqda o'tiradigan xonasi bor ekan, ovqatlanadigan. Bu yoqga kelaverganimizda skladchasi bor ekan. Mana sklad eski yoki masalan qilib qo'ysalar bo'ladi. Bu yoqda esa hammom. Hammom katyollari bor. Vanna dushlari bilan. Bu yoqda o'zi sanuziligi. Endi hozir esa katta uyligini ko'ramiz. Kirganimizda shunaqa ozgina hol deyiladimi? Yo koridor. Chap qo'limizda birinchi spalni, xonalari sveji, yaxshi turibdi. O'ng tarafimizda esa kichikroq detskiy qilsalar bo'ladi. To'g'ri kelaverganimizda o'ng tarafimizda katta spalni, родительский ishlarni ko'rsatib bo'ladi. Bu yoqda to'g'risida esa zarlik bor ekan. Xo'p, uyimizni o'zi egalari sotmoqchi emas ekan, lekin pul zaril bo'lgani uchun 8 sotka yerni, dokument hech qanaqa muammolari yo'q uyi 52 mingga beraveradi. Ya'ni telefon qilib bemalol kelishib savdolashsanglar bo'ladi.